kecha men 19-iyun kuni O'zbekistondagi e'tirozim shuki, mendan so'ramasdan meni jazolashdi. Ya'ni dunyoda vatandoshlikdan mahrum qilish og'ir jazolardan bittasi hisoblanadi. Sovet hukumatida masalan Soljenitsinni, Lyubimovni, Voynovich, Galich, juda ko'p shunaqa odamlarni nimadan haydab yuborishgan o'sha vatandoshlikdan. Va meni so'z erkinligi uchun jazolayotganidan xafaman. Keyin kim jazolayapti? O'sha Rustam Inoyatov davridagi Rashidjon Qodirov davridagi rejim, Karim rejim 14-yildagi. Mani so'z erkinligi uchun jazolashayotgandan noroziman albatta. Endi meni e'tirozim o'zi asli men to'g'risi Amerika fuqarosiman, buni yashirmaganman. 2014-yildan buyon Amerika grajdani sifatida harakatlanaman dunyo bo'ylab. Amerika pasporti bor qo'limda. O'zi aslida bitta fuqaro sifatida O'zbekiston fuqaroligidan chiqishni niyat qilib yuruvdim va O'zbekiston elchixonasiga borib ariza topshirishni va lozim protseduradan o'tib bu ishni qilishni rejalayotgandim, lekin kutilmaganda mana shunday bo'lib qoldi. 2014-yilda demak fuqarolikdan chiqqansan deb aytishdi. Bir tomondan o'zim xohlagan narsa bo'ldi, lekin ikkinchi tomondan meni roziligimsiz bu ishni qilgani menga qattiqroq botdi. Ya'ni bir hukm poymol qilinayotgandek his qilyapman o'zimni. O'zbekiston fuqaroligidan shaxs quyidagi asosan 5ta holatda mahrum qilinishi mumkin. O'sha davlatning o'zini bir tomonlama qaroriga asosan. Birinchi holat, agar shu davlat idoralari qo'lida yaqqol shu aniq dalili mavjud bo'lsa-ki, ushbu fuqaro chet eldagi shu davlat idoralariga xizmatga o'tdi yoki ishga o'tdi. Mana shu to'g'risida tasdiqlovchi dalil bo'lganda bu odam fuqaroligidan mahrum qilinishi mumkin. Ikkinchi holat, agar ushbu fuqaro chet elda doimiy yashash asosiga o'tgan bo'lsa, qonunan rasman va mana shu doimiy yashash doirasida 5 yil davomida O'zbekiston konsullik idoralarida ko'rinmadi. Mana shu holatda ham shaxs fuqaroligidan mahrum qilinishi mumkin. 3-chi holat, agar shaxs O'zbekiston fuqaroligini qalbaki hujjatlar yoki qalbaki ma'lumotlar berish asosida olgan bo'lsa va mana shu narsa tasdiqlansa, o'rganilsa yoki kelib chiqsa. 4-chi holat bor. Agar shaxs O'zbekiston Respublikasida yoki umuman dunyo bo'ylab tinchlikka qarshi, xavfsizlikka qarshi, davlat va jamiyat manfaatlariga qarshi jinoyat qilganlikda ayb isbotlansa, mana shu holatda ham O'zbekiston fuqaroligidan bir tomonlama shu davlatning qaroriga asosan chiqarib yuborilishi mumkin. Va oxirgi yangi qo'shilgan holat, xususan oxirgi yillarda bu juda ko'p fuqarolarimizni ham o'ylantirayotgan masala, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi agar boshqa davlat fuqaroligi olganligi tasdiqlansa, o'shanda ham davlat tomonidan O'zbekiston fuqaroligidan bir tomonlama qaror asosida chiqarib yuborilishi mumkinligi asos berishi mumkin, sabab bo'lishi mumkin degan bir qo'shimcha sabab ham kiritilgan. Bu holatlarda hammasida davlat idoralari, xususan Tashqi ishlar vazirligi, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, davlat xavfsizlik xizmati, mana shu 3ta idorani ko'rsatmasiga va bergan ma'lumotlariga asoslanib prezident har bitta fuqaroni shu fuqarolikdan mahrum qilish bo'yicha alohida bir qaror chiqaradi. Tartibi mana shunaqa va bu davlat tomonidan bir tomonlama qabul qilinadigan qaror va qonunda biron bir joyida shu fuqaroga mana shu fuqarolikdan mahrum qilinish oldidan unga ma'lum shu holatlarni ma'lum qilish, sabablarni ma'lum qilish to'g'risida davlatning yaqqol majburiyati biron joyda aytilmagan. Lekin bir huquqshunos sifatida, huquqiy bir ekspert sifatida men aytishim mumkinki, har qanaqa bir qonunbuzarlikda, huquqbuzarlikda va qoidalarga amal qilmaslikda shaxs ayblanayotgan paytda unga mana shu aybni qo'yishdan oldin yaqqol bir isbot dalillari va tushuntirish holatlari keltirilishi kerak va shaxsga o'zini oqlashga, himoya qilishga imkoniyat berilishi kerak. Hech bo'lmasa ularga
mana shu holatlarga olib keltiruvchi olib kelgan sabablar tushuntirilishi kerak va ularga o'zini shu O'zbekiston fuqaroligini saqlab qolishga imkoniyati berilishi kerak. Karimov arvohi bizni preseduit qilyapti. Karimov arvohi bizni ta'qib qilyapti deb bilaman. Chunki 14-yilda u odam o'limidan oldin bizni vatandoshlikdan chiqarib ketdi deb. Uchta jurnalistni aka-ukalarimda so'z erkinligi uchun bizni jazolashgani o'sha Karimov rejimini davomi Mirziyoyev davrida ham davom etyapti degan fikrdaman va bu salbiy hodisa.